Surxondaryo viloyat Ichki ishlar boshqarmasi axborot texnologiyalar sohasidagi jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasi tomonidan to'plangan hujjatlarga ko'ra, Sariosiyo tumanida yashovchi fuqaro o'zining shaxsiy uyali aloqa telefoni orqali Instagram ijtimoiy tarmog'ida Muvahhid Rijal nomli profil ochgan. 100 dan ortiq obunachilari mavjud bo'lgan mazkur profil orqali aqidaparastlikni targ'ib qiluvchi, shuningdek, aholi orasida turli aqidaparast guruhlar faoliyatiga nisbatan xayrixohlik kayfiyatini uyg'otishi mumkin bo'lgan diniy mazmundagi materiallarni joylashtirib, obunachilarga tarqatib kelganligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan Sariosiyo tuman Ichki ishlar bo'limi tergov guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalariga binoan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Shu o'rinda aholi va yoshlardan ijtimoiy tarmoqlardan foydalanishda ehtiyotkor bo'lishlari, xavfsiz, ishonchli va qonuniy manbalardan foydalanishlarini so'rab qolardik. Unutmaslik lozim, radikal, ekstremistik ruhdagi kontentlar jamoat xavfsizligiga tahdid soladi va bunday materiallarni tarqatganlik uchun qonuniy javobgarlik mavjud.